Sanjar akamiz aytgan manzil bo'yicha keldik. Mojiда onamizning tug'ilgan kunlariga. Oybek osh markazidan bugun sizni bezovta qilyapmiz. O'g'lingiz Sanjar tomonidan, nabiralaringiz, kelinlaringiz tomonidan. Bizlarga o'shqab hoji buva, hoji onalar, butun farzandlarim ham hammaga nasrin sog'lig'ini so'rayman Xudodan. Sizlarga ham sog'liq so'rayman. Sog' bo'lingizlar, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Hammalaringizga yaxshi niyatlar so'rayman Xudodan. Sanjarjon bolajonim, umringiz uzoq bo'lsin, yangalay. Sog' salomat bo'linglar, qo'sha qaringlar, bolalaring umri uzoq bo'lsin. Shularni yaxshi kunlarni ko'rib, yaxshi kelinlar olib, qizlarni yaxshi joylarga uzatib, sog' salomat bo'lib yuringlar, bolam. Farishtadek yoyib qirq quloch davralarida o'ynasin onam. Farishtadek yoyib qirq quloch davralarida o'ynasin onam. Bolam devon bo'lar fidoyi, orzulari pokir samoviy. Bolam devon bo'lar fidoyi, orzulari.